yo'l harakati xavfsizligi xodimi tomonidan piyoda yetkazib berish bilan shug'ullanuvchi kuryer xizmat mashinasiga o'tirishga majburlandi. Qashqadaryoda gaz idorasi xodimi tomonidan gaz baloni berilishini talab qilgan fuqaro kaltaklangan. Mas'ullar tomonidan xorazmlik tadbirkorning sholipoyasi tortib olingan. Jizzax futbol federatsiyasi tomonidan korrupsion holatlarga yo'l qo'yildimi? Assalomu alaykum. Bugun Effekt uzda ijtimoiy tarmoqlarda e'tiborni tortgan mavzularni ko'rib chiqamiz. Yo'l harakati xavfsizligi xodimi tomonidan Evos restoranlar tarmog'ining yetkazib beruvchi kuryeri xizmat mashinasiga o'tirishga majburlangan. Yuring, yuring. Oke. Obrat. Oke. Oke. Evos restoranlar tarmog'i bilan bog'lanib, xodimning hozirgi holati va vaziyati to'g'risida ma'lumot so'raganimizda, ular bu to'g'risidagi ma'lumotlarni ochiqlay olmasligini ma'lum qildi. Qashqadaryo viloyatining Koson tumaniga 2-3 oy deganda gaz balonlarini tarqatish uchun kelgan xodimlar va aholi o'rtasida kelishmovchilik yuzaga kelgan. Video tasvirlarda aholi tomonidan gaz balonlarini tarqatish uchun kelgan yuk mashinasining yo'li to'sib olinganligi ko'rinib turibdi. Gaz idorasi xodimi tomonidan kaltaklangan fuqaroning jag'i singanligi ma'lum qilinmoqda.
14-oktyabr kuni xorazmlik tadbirkor Ruslan Qalandarovning sholi poyasiga tuman va viloyat mas'ullari kelib, sholi o'rimini to'xtatishni so'ragan. Klaster bilan shartnoma tuzilmasa, sholi o'rishga ruxsat berilmasligi aytilgan. Tadbirkorning so'zlariga ko'ra, Urganch tumani agroinspeksiya boshlig'i Musaffar Tajiyev, Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi kriminalistika bo'limi boshlig'i Sanjar Nurjonov, hudud profilaktika inspektori Mahmud Yusupovlar tekshiruv uchun borib, tadbirkorni shartnoma tuzishga majburlagan. Buni qarangki, o'sha yerning o'zida klaster rahbari ham hozir u nozir bo'lgan. Shartnomangiz bormi men ikkinchi qildim. Ne? Men bilmayman, nasos nima? Masalan, hech nima deysiz haqqini. Siz kerakmaydi shartnoma. Ko'rsatsa majbur emas sizga. Bo'lmasa chiqasiz. Majbur emas sizga ko'rsatishga. Noz ne'mat, xalqning noz ne'matini ham yetimlarning bahonasi bilan netasiz. O'zingizga dada xo'ja silq etmang berdi. Boringda ishingizni bajaring Muzaffar aka. Kelib, xalqning yetimning ne'matida bahona etmang. Bizlar xalqning noz ne'matini yig'ib o'tiribmiz. Kelib, bu yerda bahona etmang. Yo'q islomay. Kanuna karşı işlep durmuşlar. Kanuna karşı işlep durmuşlar. Geldiğinizde 8000 somluk nersene 1700 somdan tapşırtırdınız da ötken yıl. Vicdan nerse yok. Vicdan diyen nerse. Lekin bu hali hammasi emas. Tumandagi kombaynchilardan Ruslan Qalandarovga tegishli bo'lgan sholi poyalarini o'rmaslik bo'yicha tilxat ham olingan. Jizzax viloyatining Zomin tumanida nodavlat notijorat tashkilot sifatida ochilgan Karatash futbol klubi o'zining ilk o'yinidayoq nohaqliklarga uchradi. Usmon Botirov Bobur O'zbekiston Respublikasi murojaatlar to'g'risidagi qonunning 5-moddasiga ko'ra Jizzax futbol federatsiyasi va undan yuqori turuvchi organlarga og'zaki murojaat qilmoqchiman. Murojaatimizning mazmuni shundan iboratki, joriy yilning 10-oktyabr sanasida Mikrokredit bankning Monomarkaz jamoasiga qarshi bo'lib o'tgan uchrashuvda 3-2 hisobida g'alaba qozonganmiz. O'yindan so'ng Jizzax futbol federatsiyasi tomonidan qo'ng'iroq bo'lib, g'alabani Monomarkaz tomoniga berilishiga aytildi va bir qator bosimlarga uchradik. Sababi nima deb so'rasam, jamoamiz darvozasini qo'riqlagan Izzatulla Tursunov professional futbolchi ekanligi haqida aytishmoqda. Baholanki, u futbolchi bizning jamoamizda qonuniy mehnat shartnomasiga ega va barcha hujjatlar rasmiylashtirilgan va bu futbol Jizzax futbol federatsiyasi tomonidan rasmiy tasdiqlangan. Izzatulla Tursunov haqiqatda Qumqo'rg'on 1977 jamoasida to'p surgan, lekin jamoa 4 oy oldin tarqatib yuborilgan. FFL qo'mitasining rasmiy xabarlariga ko'ra, jamoa 1-ligadan chetlashtirilgan va barcha o'yinlari bekor qilingan. Shundan so'ng Qumqo'rg'on 1977 jamoasidan olingan rasmiy hujjatlarga asosan Izzatulla Tursunov bilan qonuniy mehnat shartnomasi tuzganmiz va buni biz ofitsial ro'yxatdan o'tkazganmiz. Biz tomonimizdan berilgan futbolchilar ro'yxati rasmiy federatsiya tomonidan tasdiqlangan va o'yinchilarga o'ynash uchun ruxsat berilgan. Bizda taqdim etilgan barcha asosiy hujjatlar mavjud va o'yinda haqqoniy g'alabaga erishganmiz, lekin bizning natijamizni hisobga olishmoqchi emas. Nima gap bizning pulimiz yo'qligidami? Mikrokredit bankning puli ko'pda, to'g'rimi? Bizda shuncha bir qator hujjatlar mavjud bo'lib, lekin g'alaba qozongan o'yinimizdagi ochkomiz Mikrokredit bankning Monomarkaz jamoasiga olib beriladigan bo'lsa, biz ham hujjatlar va bir qator shubhali harakatlarni qonuniyligi bo'yicha tekshiruv o'tkazib berishingizni so'raymiz. Musobaqa reglamentiga ko'ra, E-futbol platformasida o'yinchilarni majburiy tartibda ro'yxatdan o'tkazish belgilangan. Jizzax futbol federatsiyasi tomonidan uchrashuvga belgilangan bosh hakam Fayzullayev Muzaffar raqibimiz Mikrokredit bankning Monomarkaz jamoasida ro'yxatdan o'tganligi bu sizningcha qonuniymi? Federatsiya nizomida faqat 4-2 band bormikan? Boshqa bandlar buzilganligi haqida kim ko'rib chiqadi? Misol uchun, raqib tomonidan maydonga tushirilgan raqamsiz futbolchilar, balki ular ham professionaldir, bizga ular haqida hech qanday ma'lumot berilmagan. Hamda raqib jamoasida E-futbol platformasida ro'yxatdan o'tkazilgan o'yinchi aynan ushbu uchrashuvda hakamlik qilishi qaysi bandda ko'rsatib o'tilgan? Bunga qanday chora ko'rinadi? Bunga ham qonuniy chora ko'rish kerakdi balki. Biz O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasidan, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasidan qonun ustuvorligini ko'rsatib berishligini so'raymiz. Effekt o'z axborot agentligining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga obuna bo'lishni unutmang. Siz bilan Umida Umarova bo'ldi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.